xalqimizning tinch va osuda, farovon hayot kechirishi hamda mahallalarda amalga oshirilishi belgilangan ulug'vor vazifalarni hayotga tatbiq etishda ichki ishlar organlari xodimlarining ham munosib hissalari bor. Shu bilan birga bugungi kunda profilaktika inspektorining vazifalari doirasi ham kengayib, ish tarzi faoliyatining mazmuni o'zgarib borayotganligini ta'kidlash joiz. Yana ham aniqroq aytganda, endilikda xodim nafaqat jinoyatni fosh etadi, balki hududda jinoyat sodir bo'lishiga yo'l qo'ymaslik va huquqbuzarliklarni oldini olish masalasi uning bosh maqsadiga aylangan. Baliqchi tumanidagi Sortepa mahallasida faoliyat olib borayotgan profilaktika inspektori kapitan Hojakbar Mirzakarimov ham o'z vazifasini sidqidildan bajarayotgan ana shunday xodimlardan biri hisoblanadi. U mahalla beshligi vakillari bilan hamkorlikda hududdagi 360 ta xonadonda istiqomat qilayotgan 2294 nafar fuqaroning tinch va osuda hayot kechirishini ta'minlashga munosib hissa qo'shib kelmoqda. Bugun ham Hojakbar Mirzakarimov faoliyatini mahalla mas'ullari bilan kunlik ish rejasini belgilashdan boshladi. Dastlab faollar ishtirokida hududda joylashgan 60-chi ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim maktabi o'quvchilari bilan muloqot o'tkazib, jarayonda jinoyat va huquqbuzarlik sodir etishning oqibati xususida yoshlarga atroflicha tushunchalar berdi. Yaratilgan sharoitlar va berilayotgan imkoniyatlardan samarali foydalanib, yurt ravnaqiga munosib hissa qo'shish yo'lida bilim olish muhim jihatlardan ekanligi xususida atroflicha so'z yuritdi. Shuningdek, Baliqchi ishonch pillachilik mas'uliyati cheklangan jamiyatida bo'lib, bo'sh ishchi o'rinlari yarmarkasi orqali ishga joylashgan ayol-qizlarning faoliyati bilan yaqindan tanishdi. Doimiy ish bilan ta'minlangan fuqarolarga yaratilgan sharoitlarni ko'zdan kechirdilar. Bu esa xizmat hududida yashayotgan insonlarning profilaktika inspektoriga bo'lgan ishonchi va mehrini oshirishda muhim jihatlardan hisoblanadi. Biz mahalla beshligi bilan 2022 yil 30 nafar fuqaroni ishga joylagan bo'lsak da 2023 yil 5 oy davomida mahalla beshligi bilan xizmat hududimizdagi 40 nafar ishsiz fuqarolarni xizmat hududimizda joylashgan korxona tashkilotlariga ishga joylashtirib, bandligi ta'minlandi. Bugungi kunda Sortepa mahalla fuqarolar yig'inida joriy yilning shu 5 oy davomida jinoyat sodir etishiga yo'l qo'yilmadi. Bu o'z-o'zidan emas. Bu 5 talik tizimni mahallada yelkama-yelka hamjihatlikda, hamkorlikda ishlash natijasidir. Mahallada tadbirkorlarning ko'payishi fuqarolarni ish bilan ta'minlash, daromadlar oshishiga xizmat qiladi. Tadbirkor Furqatbek Yusupov ham uyida yog'ochga ishlov berish sexi faoliyatini yo'lga qo'yib, 2 nafar mahalladoshini ish bilan ta'minlagan. Bu esa yoshlarning bandligini ta'minlash bilan bir qatorda jinoyatchilikni oldini olishga ham xizmat qiladi. Mahalla tinchligi va oilalar farovonligini ta'minlashni muhim shartlardan biri mahalla ahli o'rtasida mehr-oqibat, saxovat rishtalarini bardavomligini ta'minlashda ekanligi ko'p bora sinalgan tajribalardan hisoblanadi. Bizning mahallamizda hozirgi kunda 524 ta 14 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yoshlarimiz tashkil etadi. Asosan shu yoshlarimiz bilan ko'proq ish tashkil qilyapmiz. Bu uchun profilaktika inspektori, hokim yordamchisi, yoshlar yetakchisi, xotin-qizlar faoli bilan doimiy hamkorlikda ishlayapmiz. Bularni asosan ish bilan ta'minlash, bularni jinoyat sodir qilmaslik uchun doimiy birgalikda hamkorlikda ish qilyapmiz. Yoshlarimizda turli xil sport to'garaklari bilan shug'ullanish uchun sharoitlarni yaratyapmiz. Maktabimizga workout sharoitini yaratib, workoutni olib o'rnatib, foydalanishga topshirdik. Mana hozirgi kunda barcha aholimiz bandligi ta'minlandi. Ishsizlar deyarli bizning mahallada yo'q. Jinoyat sodir qiladigan moyilligi bor insonlar ham yo'q, xudo xolasa. Bundan buyog'iga ham shu jinoyat sodir qilmaslik uchun xavfsiz mahalla tamoyil asosida ish tashkil qilib, shu mahallamizni tinchligi va osoyishtaligi uchun doimiy hammamiz xizmat qilishga doim tayyormiz. Shu bois mahalla beshligi a'zolari xonadonlarda bo'lib, fuqarolar bilan samimiy muloqotlarni kanda qilmaydi. Jarayonda yakka yolg'iz yashovchi hamda ayollar, temir va yoshlar daftarlariga kiritilgan yoki profilaktik hisobda turuvchi va muqaddam sudlangan mahalladoshlariga moddiy va ma'naviy yordam ko'rsatadilar. Yoshlarni bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish, sport bilan muntazam shug'ullanishlarini nazoratga olib, ularni rag'batlantirib boradilar.
Bu harakatlarning barchasi mahallada jinoyatchilikni va huquqbuzarliklarni oldini olish va aholi turmush farovonligini ta'minlashga xizmat qiladi.